O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov salomatligi bilan bog'liq muammo tufayli xorijda davolanmoqda. Bu haqida Tashqi ishlar vaziri rasmiy vakili Yusuf Qobiljonov ma'lum qildi. Vazirlik vakiliga ko'ra, O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vaziri Abdulaziz Komilov so'nggi 10 kun davomida surunkali kasalliklar tufayli tibbiyot bosh boshqarmasining 1 sonli markaziy klinika shifoxonasida tibbiy muolajalar olgan. Shifokorlarning konsilium xulosasiga ko'ra, Abdulaziz Komilovning salomatligini yanada chuqurroq tekshiruvdan o'tkazish zarurati yuzaga kelganligi sababli, ayni kunlarda vazir ixtisoslashgan tibbiy ko'rikdan o'tish va tegishli muolajalarni olish maqsadida xorijda davolanishni davom ettirmoqda, deydi Qobiljonov. Ma'lumot uchun, Abdulaziz Komilov 1947-yilda tug'ilgan. Hozirda u 74 yoshda. U 2012-yildan beri Tashqi ishlar vazirligi lavozimini egallab keladi.